kanalimizga xush kelibsiz. Barcha muxlislarimizga tashakkurlar izhor qilgan holda kanalimizning yangi mehmonlariga iltimos kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha va like belgilarini bosib qo'yishni unutmang deb so'rab qolamiz. Shunda siz bizning kelgusidagi yangi ajoyib, qiziqarli, ehtirosli hayotiy hikoyalarimizdan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz. Aytgancha, hikoya egalarining ismlari ba'zi bir sabablarga ko'ra o'zgartirilgan. Lobar, uxlayapsanmi? Erimning eshikni taqillatib ochgani va do'rillagan ovozdan cho'chib uyg'ondim. Asabiylashsam-da erimga bildirmadim. Asabi chatoq. Vayinkomatda ahrana bo'lib ishlaydi. 15 kun kunduzi, 15 kun kechasi. Shunga asabiy bo'lib qolgan. Yo'q, Komil akam, keldingizmi? Ovqatni istaymi? Sovuq qolgan dedim uyqusirab. Yo'q, qornim to'q. Ishxonada hamkasblar bilan o'tirdik. Erimning ovozidan masligi ayon edi. Kiyimlarni pala-partish yechib bir ich kiyimida bo'lib o'ringa o'zini tappa tashladi. Voy, rosa charchadim. Kel, Lobar, bir xordig'imni chiqar deb meni o'ziga tortdi. Men kuni bo'yi kollejda o'quvchilarga dars beraverib charchagan edim. Lekin nima qilay? Erning aytgani qonun. Sochimni bir tomonga olib, erimga yaqinroq surildim. Jonim, kel o'zing. Men rosa charchabman o'ziyam dedi erim. Meni o'zim ham charchagan bo'lsam ham yo'q deya olmay o'rnimdan qo'zg'aldim. Shu payt men qo'rqqan va kutganim bo'ldi. Har safargidek 2 daqiqaga yetar yetmay erim oh-voh qilib tinib qoldi. Men zarda bilan o'rnimdan turdim va dushga kirib ketdim. Ha, mening tungi hayotim 2 yildan beri shunday o'tmoqda. Yetmaganiga 2 yildan beri onalik baxtidan ham mosuvoman. Erimga doktorga boraylik desam ko'nmaydi. Demak, unda ayb va buni o'zi yaxshi biladi. Odamlar orasida pushsiz degan tamg'adan qo'rqsa kerak. Kollejda shuncha erkak hamkasblarim doim menga xushomadda bo'ladi. Sababi ham chiroyliman, ham qomatim kelishgan, ham doim o'zimga qarab did bilan kiyinib yuraman. Lekin o'zbekchilik tushunasiz bu yog'ini. Ba'zan katta kurs bolalari ortimdan ko'zlarini lo'q qilib qalishganida o'zimdan faxrlanib ketib keyin jahlim chiqardi. Nega meni peshonamga bunday er bitilgan ekan? Paxtadan keyin o'qish mavsumi boshlandi. Hamma o'qituvchilar qolib ketgan darslarni to'ldirish uchun paralariga bir paradan qo'shilgan. Menda ham bugun naqd 4 para bor edi. Xayriyatki bugun ishdan so'ng majlis yo'q. Aks holda qorong'uda uyga qaytarkanman. Yana xursand bo'lganim erimga bugundan kechki smena 10 dan 10gacha. Endi narsalarimni yig'ib chiqib ketayotsam, fizika fanidan kelgan men tengi yoshgina o'qituvchi yigit oldimga keldi. Uzr. Sizni ismingiz Lobarxona? Men. Ha, shunchaki Lobar deb chaqiravering deya javob berdim. Yaxshi, Lobar. Uzr. Hafsalangizni pir qiladigan yangilik olib keldim. Direktor majlis qilyapti xonasida. Men uf, qari cholga yana nima kerak ekan deb jahl qildim. U ham kulib yubordi. To'g'ri aytasiz. O'sha qari cholga nima kerak ekan shu mahal? Ismim Zokir, qo'l uzatdi u menga. Ha, uzr Zokir, tanishganimdan xursandman. Men ham unga qo'l uzatdim. Shu bilan birga mendan baland va savlatli, qalin qoshli, xush surat yigitga zimdan nazar ham solib qo'ydim. Ichimda xalitdan qorin solgan batqovoq erim bilan taqqoslab kayfiyatim tushib ketdi. Xo'sh, ketdikmi? Xayolimni buzdi Zokir. Ha, ketdik. Direktor uyiga shoshilmayapti shekilli rossa 1.5 soat vaz o'qidi. Yaqinda qanaqadir ablos maydon tekshiruvlar kelar ekanmi? Ish qilib hamma hujjatlari joyida bo'lsin ekan. Shuni 2 og'iz gap bilan aytsa bo'ladi-ku. Majlis tugab hamma birin-ketin chiqib keta boshladi. Men va Zokir o'qituvchilar orasida eng yoshi bo'lganimiz uchun yoshi kattalarga yo'l berib burchakda qolib ketdik. Shu payt qari direktorimiz oqsoqlanib oldimizga kelib qoldi. Xo'sh, jiyan, ishga ko'nikib ketdingmi? Qarasam u Zokirga gapiryapti. Boya uni qari chol deganim esimga tushib, damim ichimga tushib ketdi. Rahmat, tog'a, ancha ko'nikib qoldim. Ha, yaxshi. Siz qandaysiz, Saidova? O'quvchilaringiz to'polon qilishmayaptimi? Menga yuzlandi direktorimiz. Yo'q, domla qilishmayapti. Hammasi yaxshi dedim duduqlanib. Juda soz, juda soz. Bo'pti, jiyan, singlimga salom aytib qo'y dedi Zokirga qarata. Xo'p, tog'a, siz ham yaxshi dam oling. Direktor chiqib ketishi bilan Zokirga aybdorni boqdim. Uzr, men bilmay, tishimni oqini ko'rsatib o'zimni oqlagan bo'ldim. Hech qisi yo'q, rostdan ham tog'am ancha maydaga bo'lib qolgan. Qarilik alomati shekilli. Tag'in o'zlariga bu haqida aytmagan, naqdgina boshimni oladi deya kuldi Zokir. Yo'g'a, yurak bormi bunga dedim javoban. Zokir men hozir deb kollej ortiga o'tib ketdi. Tashqariga chiqsam qorong'u, qo'rqib ketdim. Erimga telefon qilib meni olib keting desam soat 8 dan ishxonasida ekan. Boray deb telefonni jahl bilan o'chirdim. Zokir ham meni tashlab qaygadir ketdi deb qo'rqib endi 2 qadam tashlagandim. Mashinasini farasini margat qilib Zokir Sparkda kelib qoldi. Endi meni tashlab ketdi yaramas deyotganmidiz dedi Zokir o'zini yonidagi eshikni ochib. Men quvonib ketdim. Ha, rostdan. Qorong'udan qo'rqaman axir. Menga javoban Zokir uyingizgacha olib borib qo'yaman. Pochcham to'g'ri tushunsa kerak dedi kulib. Pochchangiz smenadan hozir bir o'zimman. Shunday deyishga dedim u ichimda o'la, nega unday deding? Balki seni noto'g'ri tushunib, har xil o'ylasa-ya deb o'zimni qo'ydim.
Ha, unda bemalol sizni tashlab o'taman. Hokimiyatning ko'chasida turasiz-am? Men hayron qoldim. Ha, qayerdan bilasiz? Men ham o'sha ko'chada sizlardan 5-10 uy narida ijaraga uy olganman. Qishki akam bilan yangam ham shu yerda turib ishga qatnaydi. Hozircha men ham sizga o'xshab yolg'izman. Zokir oxirgi so'zlarni qandaydir boshqacha aytdimi yoki menga shunday tuyuldimi? Unga ko'z qirimni qarasam, o'tirganda yubkam surilib ochilib qolgan sonlarimga qarab-qarab qo'yapti. Sekingina yubkamni pastga tortdim. Bir o'zingiz osh-ovqatdan qiynalmayapsizmi? Gap yo'g'ida so'rab qoldim. Endi bilasiz, bo'ydoqlarni Rolton lapshasi bilan tuxum bor bo'lsin-da baxtimizga. Baribir issiq ovqat ichib turing-da dedim kuyunib men. Zokir bo'lsa, ishdan charchab borsam, ustiga ustak ovqat qilishni bilmayman. Aksiga olib shaharda qarindosh tanishlar ham yo'q boray desam dedim ayin kulimsirab. Ichimda unga rahmim kelib ketdi. Kel, shu bugun bir savob qilay dedim o'zimga o'zim. Qo'shnilarimiz ham bizga o'xshagan ishdagi odamlar. Biz bilan ishi yo'q, hech kim bilmaydi uni uyiga taklif qilsam. Zokir, agar xohlasangiz biznikiga yuring. Darrov biror issiq ovqat tayyorlayman, yeb ketasiz dedim. U esa, yo'q, sizni ovora qilib qo'yaman deb javob berdi. Ovozidan xursand bo'lganini sezdim. Ovorasi yo'q, baribir o'zim uchun ham qilaman-ku. Zokir darrovda kuna qoldi. Mayli unda. Uyimga yetib kelgach Zokir mashinani har ehtimolga qarshi ozroq nariga qo'ydi. Uni mehmonxonaga boshlab kirdim. Televizorni yoqib, o'zim kiyimlarimni almashtirgani xonamga kirdim. Ichimda xavotirda edim. Xuddiki kimdir kelib qoladigandek-ku meni xiyonatda ayblaydigandek. Qayerdan ham chaqirdim uyimga, endi ketdi olmayman-ku. O'zimni ahmoqligimdan o'zimni koyib, kofta yubkamni yechib, egnimga zamokli xalatimni kiyib chiqdim. Oshxona mehmonxonaga qarama-qarshi edi. Meni taqtiq qilayotganimni ko'rib Zokir o'rnidan turib keldi. Keling, sizga yordam beray, har holda archa rozalashga yarayman. Men xijolat tortib, yo'g'e, siz bemalol men o'zim dedim. Siz o'zingiz ham mendan battar charchagansiz, keling, yo'q demang, bering masalliqlarni. U shunday degach tog'orachadan mashhurlarning masalliqlarini unga berib, o'zim go'shtni maydalay boshladim. Zokir umuman xushchaqchaq gapga chechan yigit ekan. Har ikki gapni birida meni rosa kuldirdi. U bilan hazil-huzul qilib mashhurdani ham pishirib qo'ydik. Oh, oh, buncha ham qo'lingiz shirin bo'lmasa-ya. Maqtovni ham ko'pirtirdingiz-da, birga qildik-ku. Tag'in ovqat qilishni bilmayman deysiz. Tuppa-tuzuk oshpaz ekansiz. Zokir esa, yo'q, baribir ayol kishining qo'lidan ovqat yeyish boshqachada. Menga ham sizdek rafiqa uchrasinda ish qilib dedi kulib. Bunga qarab maqtovdan qizarib jilmayib qo'ydim. U ovqatdan so'ng ketarkan quyuqqina qilib xayrlashib qayta-qayta rahmat aytib chiqib ketdi. U ketishi bilan yelkamdan tog' ag'darilgandek yengil tortdim. Xayriyat, biron kimsa bilib qolmadi uyimda begona erkak bilan ekanligimni. Uf, nimalar qilyapman o'zi. Dasturxonni yig'ishtirib dush qabul qilib uxlashga yotdim. Ertalabga erimga nonushta tayyorlab o'zim ishga ketdim. Erim yo'ldaligimda telefon qilib bugun qaysidir o'rtog'inikiga tug'ilgan kunga o'tishini, kech qolsa jiyan Azamatga telefon qilishimni tayinladi. Erimning opasi bir mahalla narida turadi bizdan. Bugun ishim ertaroq tugadi. Shunga qaramay quyosh botayotgandi. Kuz sovug'i etimni junjiktirdi. Yo'ldan taksi ushlayman desam, oldimga Zokir mashinasi bilan kelib qoldi. Xo'sh, uyga ketdikmi lobar? Ha, ketdik. Mashinasi issiqqina ekan. Sovqotgan tanam bir oz yengil tortdi. Kechagi mehribonchiligingiz uchun tashakkur. Oyimga aytgan edim, rosa duo qildilar. Uning kulib turib aytayotgan maqtovlaridan yog'dek erib ketib, qanday qilib bugun ham yuring deganimni bilmay qoldim. U esa bunga jon-jon deb rozi bo'ldi. Bilmadim, nega unga bunday dedim. Balki ichimda undan nimadir xohlayotgandirman. Buni tan olishga qo'rqardim. Zokir mashinasini yana uzoqroqqa qo'yib, shundoq yo'lishdagi mini-marketga chopib kirib ketdi. Men darvozani qiyo ochiq qoldirib, o'zim ichkariga kirdim. O'z boshimni almashtirgunimcha u kelib qoladagi narsalarni oshxonadagi stol ustiga qo'yayotgan ekan. "Ovora bo'lib nimalar olib keldingiz?" dedim sumkaga nazar solib. Shunchaki mehribonchiligingiz uchun tashakkur tariqasida. U paketdan bitta Mona Lisa vinosi, bir plitka shokolad, kolbasa, tuxum olib qo'ydi. Bugun ko'p ovora bo'lmang, siz ham odam. Mana, ulardan biror narsa tayyorlarsiz dedi. Men qonimga singan itoatkorlik bilan uning aytganini qildim. Ovqat tayyor bo'lgach, u vinoni ochib ikkita piyolaga qo'ydi. Hozir nima bo'lishini sezib turardim. Ozgina ichaman, boshim aylanadi. Keyin tegajog'lik qilishni boshlaydi. Bu haqida ko'p joylarda eshitganman, o'qiganman. Shu sabab uni rad etdim. Agar xafa bo'lmasangiz, men o'zim ichsam nima deysiz, lobar? Bemalol, siz erkak kishisiz-ku. Tushunganingiz uchun rahmat. U och qoringa orqama-ketin ikki piyolani ichib yubordi. Avvallari ko'p ichmagan shekilli, afti bujmayishidan bilsa bo'lardi. Bilmadim, uni nega uyga taklif qildim. Balki erimdan kutmagan mehrni undan kutayotgandirman. Uning qo'ng'ir sochlari-yu qop-qora qoshlari ostida menga doim kulib boqadigan moviy ko'zlari ko'zlarim bilan to'qnashdi. U narigi tarafdan turib qo'lini uzatdi. Stol ikki kishilik bo'lgani uchun mening qo'llarimga bemalol yetardi. Darvozamiz noxostdan taqillab qoldi. Sapchib o'rnimdan turdim. Zokir dovdirab qolmay kiyimlarini olib ichkari xonaga kirib ketdi. Kim u so'radim eshikni ochmay. Menman, och lobar.
Bu erim Kamol akam edi. Yuragim qinidan chiqqudek bo'lib qo'rqib ketdim. Hozir deb eshikni ochdim. Ha, tinchlikmi? Buncha ranging ranging yo'q. Ha, ishdan ozgina toliqqandim. Qon bosimim oshibdi shekilli, ko'nglim aynayotgandi dedim og'zimga kelganini valdirib. Tinchlikmi? Tug'ilgan kunga bormoqchi edingiz? Ha, dedi erim. Shoshganda jo'ramga olgan sovg'am qolib ketibdi. Shuni olgani keldim. Erim ichkariga kirib keta boshladi. Men esa lablarimni tishlab qo'rquvdan dag'i-dag' titrab qoldim. Mana shu la'natini unutmaganimda jo'ramni uyi oldidan qaytmasdim. Erim qo'lida ajdar boshli chiroyli xanjarni olib chiqdi. Rostdan tuzukmisan? Ha, siz bemalol borib kelavering, men bir uxlab tursam o'zimga kelib qolaman. Mayli, unda yaxshi qol, eshikni qulflab o'tir. Erim labimdan yengilgina bo'lsa olib chiqib ketdi. Eshikni yopib unga suyanib qoldim. Oyoqlarimdagi qaltiroq hali ham ketmagandi. Sekin qadam tashlab ichkariga kirdim. Zokir kiyinib ulguribdi. Asabiylashayotganini yaqqol bildirib qo'ydi. Uzr, Lobar, sizni hayotingizni barbod qilishimga bir baxya qoldi. Yo'q, men o'zim aybdorman. Sizni uyimga chaqirmasligim kerak edi. Men shunchaki bu yog'iga tomog'imga nimadir tiqildi, ko'ngirab yig'lab yubordim. Uyatdanmi, qo'rquvdanmi bilmadim. Bo'ldi, yig'lamang. Men hozir ketaman. Bu ishlar oramizda bo'lmadi deb hisoblaymiz. Zokir meni bag'riga bosgancha yupatdi. U sekin bag'ridan meni uzoqlashtirdi-da yoshli ko'zlarimga bir muddat qarab boshini xam qilgancha uyidan chiqib ketdi. Men bir o'zim hayhotdek hovlida garangsirab yolg'iz qoldim. Ertasiga kollejda dars berarkanman 2-3 bor tanaffusda Zokir bilan uchrashib qoldik. Ikkimiz ham bir-birimizdan ko'zimizni olib qochib aybdorlardek bosh egib o'tardik. Rostdan ham ikkimizgacha hissiyotlarimizni jilovlay olmaganimiz uchun javob berishimiz mumkin edi. Oxirgi paradan so'ng ertangi materiallarimni stolim ustiga taxlab endi ketmoqchi bo'lsam, eshik taqillab Zokir kirib keldi. Ko'zlari olazarak. "Keling, Zokir." "Lobar, men kechagi ish uchun uzr so'ramoqchi edim." U ko'zlarimga boqib, aybdorona qarab turardi. Shu topda uni yana quchoqlab olgim keldi. Bilmadim, bu sevgimi yoki xirs ustunligimi? Uzr so'ramang. Ikkimiz ham aybdormiz, Zokir. Unga ikki qadam tashlab yaqinlashdim. Ha, lekin men ko'rsatkich barmog'imni labiga bosdim. Koridorda hech kim yo'qligiga amin bo'lgach, avval Zokir, undan keyin men ham chiqib ketdim. Uyga qaytganimda erim xurrakni otib uxlab yotardi. Ertaroq unga kechki ovqat qilishim kerak. Kecha tug'ilgan kunda ulgudek ovqatlarni aralashtirib yeganmi, og'zidan ham ortidan ham badbo'y hid chiqib yotgan xonasida turib bo'lmay qolgan. Shart borib derazalarni ochganimdan so'ng uyg'onib ketdi. "Alo, bar keldingmi? Suv ber, boshim og'riyapti." Hozir unga bir banka sovigan choyni olib kelib berdim. Bir ko'tarishda sipqordida kekirgancha o'rnidan turib yuvinishga ketdi. U qaytgancha ovqatlarni suzib tayyorlab qo'ydim. Ovqatni yediyu ishga ketdi. Men bilan na gaplashdi, na holing qanday deb so'rashdi. Go'yo unga faqat xizmat qilish uchun tekkandekman. Alam qilib dasturxonni yig'ishtirayotganman, birdan yana Zokir bilan kollejdagi voqea xayolimga kelib, kayfiyatim ko'tarildi. Telefonni qo'limga olib, beixtiyor Zokirga qo'ng'iroq qilib yubordim. "Alo?" Bir zumda uning yoqimli ovozi eshitildi. "Alo, Lobar. Zokir, sizni kutyapman." "Xo'p." Qisqagina suhbatimizdan bir-birimizga kerakligimizni anglab yetdik. Darvozani qiya ochib, o'zim Zokirni kuta boshladim. Men endi erimdan qo'rqmas edim. Hatto bilib qolgan taqdirida ham baribir edi. Nihoyat uzoq kutilgan yangilik yuz berdi. Men farzandli bo'laman. Kimdanligi men uchun ahamiyatsiz. Nima bo'lganda ham onalik baxtini va nihoyat men totib ko'raman.